Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi va talabalar. Mana bugun siz bilan qurilish konstruksiyalari fanidan navbatdagi onlayn mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi yog'och konstruksiyalar to'g'risida umumiy ma'lumotlar. Bugungi ma'ruzamizning rejasi quyidagilardan iborat. Yog'och konstruksiyalarning rivojlanish tarixi, yog'och konstruksiyalarning turlari va qo'llanish sohalari, yog'och konstruksiya materiallarining fizik mexanik xususiyatlari. Hurmatli talabalar, siz bilan biz bugun kunga qadar o'tgan onlayn ma'ruzalarimizda metal konstruksiyalar haqida gaplashgan edik. Bugun qurilish konstruksiyalarining yana bir turi yog'och konstruksiyalar bugungi mavzudan boshlab turib. Qurilish konstruksiyalarining yana bir turi yog'och konstruksiyalar to'g'risida gaplashamiz. Yog'och qurilish bo'lib tabiiy material bo'lgani sababli qadimdan insonlar uni turli bino va inshootlar, turar joylar qurilishda ko'p ishlatgan. Yog'ochning qurilishda keng qo'llanishiga sabab birinchidan tabiatda uning zaxirasi ko'pligi bo'lsa, ikkinchidan ijobiy xususiyatlari, ishlov berish osonligi, yengilligi, olov bardoshligi, kimyoviy agressiv muhitga chidamliligi va boshqalar. Shu bilan birga yog'och bunyodkorlikda ishlatish jarayonida uning salbiy xususiyatlari ham anizotropligi, yonishi, chirishi, mikroorganizmlar ta'siriga buzilishi va boshqalarni hisobga olish zarur. Yog'och konstruksiyalar qo'llanish tarixi ko'p asrlarni o'z ichiga oladi. Ibtidoiy odamlar yog'ochdan tosh boltalar yordamida kichik-kichik turar joy binolarni barpo qilganlar va ularni qoziq yordamida yerga mahkamlaganlar hamda to'siqlar, kichik ko'priklar qurganlar. Qadimgi Rimda quruvchilar yog'och uylar, ihromlar hamda katta daryolarga ko'priklar qurganlar. Masalan, 1-asrda Sezar o'z legioni yordamida Rin daryosiga yirik ko'prik qurdirgan. Hozirgacha bambuk yog'ochdan o'rta asrlarda qurilgan Yaponiyadagi, Xitoydagi ko'pgina buyuk yog'ochdan qurilgan ramalar saqlanib qolgan. O'rta asrlarda Yevropada yog'och strapilli tomlar ham keng qo'llanilgan. 19-asrning 70-yillarida Yangi Gvineya mamlakatiga bo'lib qaytgan rus olimi Miklixo Maklay Papaus qabilalarining uylarida oddiy yog'och konstruksiyalar va tosh boltalardan qurilgan. Papauslar yog'och ayriga ustun qo'yib, ramalar hosil qilib uy yasaganlar. Bu usul ularga qadim zamonlardan kiritilgan. Rossiya va Shimoliy Amerikada yashagan ma'lum xalqlar yog'ochning elastik va plastik xususiyatlaridan juda to'g'ri foydalanganlar. Ular yog'och konstruksiyalari yordamida yerto'lalar qurganlar. Neolit va bronza davrlarida qoziq konstruksiyalari ishlatilgan. Yog'och uylar qurish uchun kerakli bo'lgan temir qurollar asosan quldorlik tizimi davrida dunyoga kelgan. Bu davrda yog'och konstruksiyalari asosan o'sha davrda juda rivojlangan Italiya mamlakatining Rim shahrida o'z taraqqiyotini topgan. Rim shahridagi qurilishlarda yog'och firmalarida qo'llanilishi eramizdan oldingi 2-asrda ishlatilgan. 16. asrga kelib Italiya arxitektori Palladio stirjilli sistemalarda iborat yog'och konstruksiyalarining bir qator sxemalarini yaratgan. O'rta asrlarda turar joylar, saroylar, ko'pgina ehromlar va qalalar devorlari kesimli yog'ochlardan qurilgan. 18. asrda rus muhandisi Kulibin Peterburgda Neva daryosi orqali 300 metrli yirik yog'och ko'prikni ixcham loyihasini yaratgan. Ko'prik aralash sistemaga ega bo'lgan va egiluvchan arka hamda bukir arka simon firmalardan tashkil topgan. Bu ko'prikning 1:10 nisbatdagi masshtabdagi kichraytirilgan modeli qurilib, tajriba o'tkazilgan. Tajriba natijalari ko'prik konstruksiyasi mustahkamligi yuqori ekanligi, kesimlar to'g'ri tanlanganligini isbotlab bergan. Bu ko'prik loyihasi o'sha davrlarda yirik ko'prik qurilishlarini amalga oshirish zarur bo'lgan jihozlarning yetarli bo'lmaganligi sababli amalda tabiiy o'lchamda qurilmay qolib ketgan. 19-asr boshlarida Rossiyada Moskva manejini qurishda birinchi marta uchburchakli to'rt qirra yog'ochlardan tayyorlangan strapil 50 metr oraliqli firmalar yaratilgan va qo'llanilgan. 19-asr o'rtalarida rus olimi Juravskiy Mustu daryosi orqali oraliq 61 metr bo'lgan yangi yog'och firma ko'prik loyihasini yaratgan. Rus muhandisi Shuxov esa 19-asr boshlarida birinchi marta
yavaş fazla bir konstrüksiyelerini loyuhalarına işlep çıkan ve bu işlep çıkan loyuha sosu 36 metre balinalikte ekstrej yıllarında taşkil topkan Tursumon konstrüksiyeli münoraklıdır. 20. asrının 30. yıllarında Pulat ve Simit'nin tanqisligi tufayli yog'och konstruksiyalarga bo'lgan e'tibor ayniqsa sanoat qurilishida kuchaygan. Bu davrda taxta mixli tursun rambalar, turtqirra va taxta mixli sigmit firmalar rus olimi Derevyagin taklif qilgan yog'och plastinkali tarkibli turtqirra tursunlar qo'llanishi boshlandi. 1950-yilgi yillarda yilimlangan yog'och konstruksiyalar ishlab chiqarila boshladi. Bu türdeki konstruksiyalarını rivoji rus olimi Karlsson hayotı bilan uzviy bog'liq. Sintetik polimer smolalar asosida yuqori mustahkamlikka ega bo'lgan suvga chidamli yilimlarni ishlab chiqarilishi va bu turdagi konstruksiya rivojlanishi bo'lib kelgan. Yog'ochni yilimlashdan oldinroq final formaldegidli xirurg esa ishonchli rezersinali rezorsinali ilimlar yog'ochni metallga ilimlashda qo'llanilgan. Ko'plab ilimlar qo'llanilgan. 1940-yilda birinchi marta yirik ilimlangan yog'och konstruksiyalardan kali tuzi ombori loyihasi yaratilgan va qurilgan. Bu omborning asosiy ko'tarish konstruksiyalari tortqichsiz ko'rsatkichsimon ilimlangan yog'ochli arkalardir. Arkalar 45 metr oraliqda kundalang kesimlari 30'ga 120 santimetrga tengdir. 1980 yılda Arxangelskda asosiy yük ko'tarish konstruksiyalari og'irligi oraligi 63 metrli, kundalang kesimi 32'ga 160 santimetrli bo'lgan yilimlangan yog'och segmentli tortqichsiz arkalar sport saroyi qurildi. Amerikaning Bozeman shahrida sport zal tom yopmasi sferasimon gumbazi lardan qurilgan. Gumbaz oraligi 91,5 metr bo'lib, balandligi 15 metr bo'lgan. Ko'p burchakli tayanch halqasi markazlashgan yilimlangan yog'och halqalardan tashkil topgan. Salt Lake City shahrida Amerika Qo'shma Shtatlari sport zal tompini yopmasi tursimon burchak yachikali yilimlangan yog'och konstruksiyali diametri 50 metr bo'lgan va balandligi 38 metr bo'lgan po'lat tayanch halqaga tayanadigan gumbaz ishlab chiqilgan. O'rta Osiyoda ham 19-20 asrlarda yog'och konstruksiyalar keng qo'llanila boshlangan. Ayniqsa Stirjilli firma konstruksiyalarini yog'och sinchli uylar ko'plab qurilgan. O'zbekistonda yog'och firma konstruksiyalari omborlar, garajlar, dala shifollari hozirgi kunda ham muvaffaqiyatli foydalanilmoqda. 1980 yıllarda o'zbek olimi Qodirjon Ro'ziyev tomonidan fazoviy stirjilli struktura yog'och konstruksiyalarining bir necha yangi loyihalari yaratildi va O'zbekistonning Angren, Namangan shaharlarida yangi qurilishlarda qo'llanildi. Bu inshootlarning hozirgi kunda ham muvaffaqiyatli foydalanilmoqda. Bino va inshootlarga yog'och konstruksiyalarining qo'llanilishi boshqa konstruksiya va materiallarga nisbatan samarali bo'lib, kam xarajat sarflanishiga olib keladi. Masalan, yilimlangan yog'och konstruksiya kimyoviy yemiriluvchi muhitga temirbeton konstruksiyaga nisbatan 4-5 marta, metal konstruksiyaga nisbatan esa 2-3 marta ko'proq muddat xizmat qiladi. Mehnat sarfi esa 1,5 marotaba kam bo'ladi. Bu esa bino yoki inshoot tannarxining kamayishiga olib keladi. Agar o'rmonchilikni ratsional olib borilsa, yog'och zaxirasi tuganmas boylikdir. Ya'ni 15-20 yilda o'rmonlarni qaytadan ekish natijasida qurilishga yaroqli navlardagi daraxt yog'ishlarini yangilash, yangidan yetishtirish yo'lga qo'yish mumkin. Ammo noto'g'ri loyihalangan yoki qurilgan yog'ish imoratlar tez orada chirishi, buzilishi va yonishi ko'pchilikni yog'ishning chidamligiga shubha paydo qiladi. Va so'nggi yillarda qurilish va material sifatida kam ishlatila boshladi. Normal muhitda foydalansa, yog'ish o'zining yuqori fizik mexanik xususiyatlari bir necha yil, 10 yil emas, balki 100 yillar antiseptik ishlovsiz saqlab qoladi. Hozirgi kunda qurilishning barcha sohalarida yog'och va plastmassa konstruksiyalardan oqilona foydalanish eng muhim masalalardan biridir. Qurilish tarixiga nazar tashlasak, yog'ochning ishlatilish ko'lami jamiyatning rivojlanishi bilan bog'liq ekanligini ko'ramiz. Ibtidoiy jamoa davrida oddiy inshootlar qurilgan bo'lsa, quldorlik davrida yog'ochning bino inshootlarga qo'llanilishi ko'lami ancha kengaydi. Bunda birinchidan inson ongining
Bu iskarligi sebep bulsa ikinciden iş kurulları tutma uzgarışıdır. Federalizm davrida kuruluş, işlep çıkarış teknolojisi rivojlanishi yoğuş konstitusiyalarının yoğuşlarının asosiy konstitusiya material sifatida ishlatilishi bo'lib keldi. Yoğuşdan barpo etilgan va shu kungacha saqlanib qolgan bronshotlar fikrimizga dalil bo'la oladi. Yoğuş tabiiy organik material bo'lib, uning minglab turlari uchraydi. Yoğuş daraxt barglariga qarab ikki xil guruhga katta guruhga bo'linadi: igna barglilar va yaproqlilar. Yoğuş asosan xomashyo material yuz-yuzi bo'ylab keng tarqalgan o'rmonlar bo'lib, ular quruqlikning 3dan 1 qismini egallaydi. O'rmonlar asosan Yevropa, Osiyo, Amerika qit'alarida joylashgan. Ulardagi daraxt turlari har xil. Qurilish uchun asosiy xomashyo materiali hisoblangan igna bargli o'rmonlar markaziy davlat mustaqil davlat hamdo'stligi davlatlarida umumiy o'rmonlarning 28% ni tashkil etadi. Demak, bundan 16% qarag'ay, 11% archa, 3,5% pixta va 5% kidr va boshqa daraxtlarni tashkil etadi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarida o'rmonlarni kesish yiliga 8 million metr kubni tashkil etib, uning yarmi qayta ishlanadi. O'rmonlarning o'sishi ham MDH davlatlarida juda past. Yiliga 1 gektar maydonning o'sishi 1 metr o'sishi tashkil etadi. Bu Amerikada 1,5, Shvetsiyada 2,1, Germaniyada 4, Daniyada 6,6 ni tashkil etadi. Buning asosiy sabab o'rmonzorlarning iqlim sharoiti va daraxtlar vegetatsiyasi davrining davomiyligiga bog'liq. Markaziy Osiyoda o'rmonlar juda kam. Maydonning ko'p qismi tog'liklar, suvsiz qumli va gilli yerlar va taqrirlardan tashkil topgan. Zaxkub to'qayzorlarda asosan tol, terak va boshqalarini uchratish mumkin. G'arbiy Tyanshanning janubiy yonbag'larida yong'oqzorlar, tog'lar yonbag'larida archazorlar mavjud. Cho'llarda asosan qurilishga yaroqsiz saksovullar uchraydi. O'zbekiston Respublikasi hukumatining terakzorlar barpo etish haqidagi qarori yog'och xomashyo materialini ko'paytirishga qaratilgan bo'lib, terakzorlarni tanishtiruvchi sabab navlarini qurilishda keng ishlatilishga olib keladi. Yog'ochning makro va mikro strukturasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, daraxt tanasi organik modda bo'lib, asosan ikki xil: prozenxim va parenxim hujayralardan iboratdir. Prozenxima grekcha so'z bo'lib, proz cho'zib, enxima to'ldirilgan ma'noni anglatadi. Parenxima esa lotincha par, ya'ni bir xil, enxima to'ldirilgan degan ma'noni bildiradi. Prozenxim hujayralar ko'proq cho'zib to'qimalarga mansub bo'lib, ular traxeidlar deyiladi. Ular yog'ochning 90% hajmini tashkil etadi. 1 santimetr kub yog'ochda o'rtacha hisobda 420 ming dona traxeidlar joylashadi. Yog'ochning kimyoviy tarkibi asosan uglerod, vodorod, kislorodga iborat bo'lib, o'z miqdorida boshqa kimyoviy elementlar kam uchraydi. Yog'ochning asosiy tarkibiy qismi selyuloza, demitseliloza va lignin tashkil qiladi. Selyuloza yog'och hajmining 60%ini tashkil qilsa, qolgan qismini lignin va demitselilozadan iborat. Daraxtning makrostrukturasini o'rganish uchun 3ta kesimni ko'rib chiqish yetarli: ko'ndalang, bo'yla va bo'ylama va tangensiya. Oddiy ko'z bilan yog'ochning kesimida quyidagilarni ko'rish mumkin. Yog'ochning yillik halqalari bahorgi yumshoq ertangi va qattiqroq kechki qatlamlardan iborat bo'lib, uning mustahkamligi asosan kechki yog'och hisobiga bo'ladi. Qurilish fanerasi uchun xomashyo sifatida material qayin hisoblanadi. To'q terak, terak va boshqa yumshoq yaproqlilarning mustahkamligi past va chirishga chidamsiz bo'lgani sababli inshootlarda kam yuklanadigan qismlarda ishlatiladi. Igna bargli daraxtlar tarkibida qatron ko'pligi ularning namlik va chirishga chidamligini oshiradi. Shuning uchun ularni barcha bunyod inshootlarida qo'llash mumkin. Yaproqli daraxtlarning ko'pchilik navlarini qatlamlarida to'g'riligi ko'zlarning ko'pligi natijasida igna barglarga nisbatan chirishga chidamsizroqdir. Qurilishda ishlatiladigan yog'och materiallar qayta ishlangan
va ishlanmagan turlarga bo'linadi. Yog'och plastik deformatsiyalar deformatsiyalarda quyidagilarga kiradi. Qurilish fanerasi, yog'och qatlamli plastik, DSP va yog'och qirindi taxtalar va yog'och to'lali plita DVP. Faneralarning ko'plab ishlab chiqarilishiga sabab yog'ochdan qatlamli plastiklar zichligi 1.3 tonna metr kub bo'lgan sintetik yelimlar shimdirilgan yog'och payrahalarining bir necha qatlamlaridan iborat 20 MPa bosimga issiqlayin zichlash usulida tayyorlanadi. Yog'och qirindi taxtalar drupi bu xildagi taxtalar yog'och chiqindilari ning yelimida yelimlashda siqlayin zichlash usulida olinadi. Bunday taxtalar uchun 1 va 3 qatlamli payraha va pardozlangan va g'ovakli qilib ishlab chiqarish mumkin. Yog'och juda kichik issiqlik o'tkazuvchan o'tkazish koeffitsiyentiga ega. Shuning uchun uni tuz konstruksiya sifatida ham ishlatish mumkin. Yog'ochning haroratdan chiziqli kengayish koeffitsiyenti ham juda kichik bo'lib, bu tolalarning yo'nalishiga ham bog'liq bo'ladi. Yog'ochdan qurilgan imoratlarda harorat chokini qo'ymaslik yoki konstruksiyalar tayanchlarini qo'zg'almas qilib loyihalash ham mumkin. Yog'ochning mexanik xossalari tashqi yuk ta'sirida standart namunalarni sinash va natijalarni statik tahlil qilish orqali aniqlanadi. To'za nuqsonsiz yog'och namunaning to'lalar bo'ylab to'lalarga tik yo'nalishda cho'zilishga, siqilishga, ko'ndalang egilishga, yorilishga va ezilishga mustahkamligini aniqlash laboratoriya sharoitida amalga oshiriladi. Yog'ochning tabiiy nuqsonlari butoqlar, darzlar, daraxt tanasining qishiqligi va boshqalar yog'ochning mexanik xususiyatlariga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun loyihalash va qurish davrida ularga katta ahamiyat berish lozim. Mana bu bugungi mavzumiz haqida qisqacha shulardan iborat. Takrorlash uchun savollar sizlarga taqdim etilmoqda. Javoblarni har doimgidek Telegram kanali orqali yoki Jizzax politexnika institutining qurilish modul tizimida qurilish konstruksiyalar fani bo'limida yo'natishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.